Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Biz sizlar bilan o'tgan darslarda morfologiya bo'limiga kirish qilgandik va unda aynan ot so'z turkumi haqida gaplashgan edik. Biz bugun ana o'sha morfologiya bo'limini davom ettiramiz va bizning bugungi o'tadigan mavzuyimiz sifat so'z turkumi. Agar e'tibor beradigan bo'lsangiz, ot so'z turkumi narsa buyumlarining va shaxslarning nomini bildirar edi. A sifat so'z turkumi esa narsa buyumlarining va shaxslarning belgisini bildiruvchi so'z turkumidir. Ya'ni sifat narsa buyumlarining va shaxslarning rangini, ta'mini, hidini, hajmini, makon zamonga oid ba'zi xususiyatlarini bildiradi. Demak, sifat so'z turkumi belgini to'g'ridan-to'g'ri ifodalay oluvchi so'z turkumidir. Endi sifat so'z turkumining o'ziga xos xususiyatlari nimada? Sifat so'z turkumining o'ziga xos xususiyatlari quyidagilarda namoyon bo'ladi. Uning birinchi xususiyati sifat so'z turkumi yasala oladi va yasalish uchun asos ham bo'la oladi. Uning ikkinchi xususiyati sifat so'z turkumi belgini to'g'ridan-to'g'ri va darajalab ham ko'rsatish imkoniyatiga ega. Uning uchinchi xususiyati nimada? Uning uchinchi xususiyati sifat so'z turkumi gapda asosan aniqlovchi, ba'zan hol va kesim vazifasida, agar otlashsa ega va to'ldiruvchi vazifalarda ham kela olishi mumkin. Va eng oxirgi xususiyatimiz sifat so'z turkumi o'zining bir qancha ma'noviy guruhlariga egadir. Endi sifat so'z turkumining yasalish holatiga e'tibor qaratamiz. Bilamizki, biz morfemikada aytib o'tganimizdek, so'z turkumlardan faqat 4tasigina yasala olish xususiyatiga ega. Bular qaysilar? Bular ot, keyingimiz sifat, undan keyin ravish va fe'l so'z turkumidir. Bu 4ta so'z turkumining ichida e'tibor bergan bo'lsangiz, albatta sifat so'z turkumi ham o'rin olgan. Demak, sifat so'z turkumi yasala oladi va yasalish uchun asos ham bo'la oladi. Sifat so'z turkumining yasovchi qo'shimchalariga aynan nimalar kiradi? Sifat so'z turkumi eng asosiy qo'shimchalari sirasiga li qo'shimchasini kiritishimiz mumkin. Li qo'shimchasi biror bir belgiga ega ekanlik vazifasini bajaradi. Misol uchun, aqlli bu aqlga ega degan ma'noda keladi. Yoki bo'lmasam, bilimli bu bilimga ega degan ma'noda ishlatiladi. Yoki bo'lmasam, chiroyli degan so'zimizda chiroyga ega degan ma'noni o'qishimiz mumkin. Va unga ma'nodosh sifatida biz dor qo'shimchasini yoki bo'lmasam mand qo'shimchasini yoki bo'lmasam ot qo'shimchalar sirasiga kiruvchi ser, ba, bo qo'shimchalarini misol qilib kiritishimiz mumkin. Bu qo'shimchalar ma'nosi va vazifasi jihatdan deyarli bir qatorda turadi. Misol uchun, aql, aqlli degan fikrimizda aqlga ega degan ma'noni o'qsak, shira, shirador degan so'zimizda shiraga ega degan ma'noni yoki bo'lmasam misol uchun, mand qo'shimchasida davlat, davlatmand degan so'zlarimizda davlatga ega degan ma'noni o'qishimiz mumkin. Demak, bu qo'shimchalarning deyarli hammasi biror bir belgiga ega ekanlik ma'nosini bildirar ekan. Endi sifat qo'shimchalarida bularga zid ma'noda turuvchi teskari qo'shimchalarimiz ham mavjud. Biz bunga siz qo'shimchasini yoki bo'lmasam ot qo'shimchalar sirasiga kiruvchi be va no qo'shimchalarni kiritishimiz mumkin. Misol uchun, o'rinli desak o'ringa ega, o'rinsiz desak o'ringa ega emaslik ma'nolarini o'qamiz. Yoki bo'lmasam be qo'shimchasi bilan beaql yoki bo'lmasam bedavlat degan so'zlarda ham teskari ma'noni ko'rishimiz mumkin. Yoki no qo'shimchasiga e'tibor beradigan bo'lsak, bular bilan ham qator so'zlarni yasashimiz mumkin. Misol uchun, noo'rin so'zida buni kuzatishimiz mumkin. Ana endi tilimizda istisno tarzida 3ta so'zni keltirib o'tsak, bular nomard so'zi, noma'lum so'zi va nodon so'zlari. Mana bularda e'tibor beradigan bo'lsangiz, yasalish xususiyatlari yo'q yoki bo'lmasam ko'zga tashlanmaydi. Lekin nima uchun degan savol paydo bo'ladi. Chunki bu so'zlar tojik tilidan bizga yaxlit holatda o'tgan va hozirgi kunda ularda yasalish holatlari kuzatilmaydi. Misol uchun, nodon so'ziga e'tibor beradigan bo'lsak, don so'zining nodon so'ziga aloqasi yo'q.
buniki tushunamiz. Lekin nima uchun nomard va noma'lum so'zlarda bu xususiyatlar yo'q degan o'quvchilarda tabiiy savol tug'iladi albatta. Bu so'zlarda aynan yasalish holatlari e'tiborga tashlanmaydi, chunki hozirgi zamon tushunoslari bu so'zlarni tojik tilidan yaxlat holatda kirib kelgan deb hisoblashmoqda. Shuning uchun aziz o'quvchilar, bu so'zlarga test holatlarida yoki imtihon paytlarida e'tiboringizni qaratib o'tasiz degan umiddamiz. Endi sifat so'z turkumida bundan tashqari yana ko'pgina qo'shimchalarimiz ham mavjud. Misol uchun, li qo'shimchasi biror bir belgiga ega ekanligini bildirsa, siz qo'shimchasi unga teskari. Bundan tashqari, i, vi degan qo'shimchalarimiz ham mavjud. I, vi qo'shimchalari xoslik ma'nosini bildiruvchi qo'shimchalar sirasiga kiradi. Misol uchun, devoriy soat. Devoriy soat deganda faqat uchun devorga mo'ljallangan soatni tushunamiz. Yoki bo'lmasam, oilaviy majlis deganda faqatgina oilamizga xos bo'lgan suhbatni tushunamiz. Keyingisi, sifatlarda simon degan qo'shimchalar ham mavjud. Simon qo'shimchasi o'xshashlik ma'nosini bildiradi. Misol uchun, odam simon yoxud bo'lmasam, shar simon. Mana bu so'zlarda biz aynan o'xshashlik ma'nosini ko'ramiz. Keyingisi, o'quvchi ko'p e'tibor bermaydigan qo'shimchamiz bu gi qo'shimchasidir. Gi qo'shimchasi o'rin va paytga xoslikni bildiruvchi qo'shimcha bo'lib, u aynan o'rin va payt ma'nosini bildiruvchi otlarga qo'shilib yasaladi. Misol uchun, hozir hozirgi, bugun bugungi, kech kechki. Mana bu so'zlarda aynan biz gi qo'shimchasining xususiyatlarini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari, sifat so'z turkumida qator qo'shimchalar mavjud bo'lib, biz ularga ko'plarini misol qilib kiritishimiz mumkin. Misol uchun, unlilardan a va i qo'shimchalari sifat yasovchi qo'shimcha sifatida namoyon bo'ladi. Xususan, a qo'shimchasi bilan biz to'l, to'la shaklida yoki bo'lmasam aylan, aylana shaklida sifat so'z turkumini hosil qilsak, i qo'shimchasi bilan jannat, jannati yoxud bo'lmasam do'zax, do'zaxi degan shakllarda sifat so'z turkumini hosil qila olamiz. Va bulardan tashqari ko'pgina qo'shimchalar ham sifat so'z turkumini hosil qila oladi. Ana endi sifat so'z turkumining o'ziga xos yasalish tizimiga e'tibor berdik. Sifat so'z turkumi gapda o'ziga xos ma'noviy guruhlarga egadir. Bularga aynan nima kiradi? Demak, hozirgi kunda sifat so'z turkumi e'tibor bering, 6 ta ma'noviy guruhga ajralmoqda. Bularga biz nimalarni kiritamiz? Demak, ulardan birinchisi xususiyat sifatlari. Xususiyat sifatlariga biz kishilarning yoki bo'lmasam narsa predmetlarning yoki bo'lmasam voqea hodisalarining belgisini ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Misol uchun, aqlli, xushfe'l, chiroyli. Mana bu so'zlarning deyarli hammasi xususiyat bildiruvchi sifatlardir. Keyingisi, bular rang tus bildiruvchi sifatlar bo'lib, biz unga quyidagilarni kiritishimiz mumkin. Ya'ni, qaymoq rang, oq rang, jigar rang, qizil rang, pushti rang. Va aynan shu o'rinda siz bu sifatlarning yozilishiga ham e'tibor bering. Ya'ni, rang bildiruvchi sifatlar o'z ichida ikkiga ajraladi. Qo'shib yoziladigan va ajratib yoziladigan. Misol uchun, ranglarni to'g'ridan-to'g'ri ko'rsata oladigan qora rang, ko'k rang, yashil rang, sariq rang albatta o'zining asosidan rang so'zi bilan alohida ajratilgan holatda yoziladi. Lekin predmetlarning nomidan kelib chiqqan kul rang, nosrang, sutrang, jigar rang, havo rang degan so'zlarimiz esa albatta rang so'zi bilan birga yozilib yoki qo'shilgan holatda yoziladi. Lekin nima uchun degan savol paydo bo'ladi. Ya'ni oq, qizil, qora, ko'k, yashil, sariq degan so'zlarimiz rang so'zi ham rangni ifodalay oladi. Lekin biz qaymoq, sut, havo, jigar desak, biz boshqa tushunchalarga o'tib ketamiz. Demak, bu tushunchalarni aynan rang so'zi bilan birga qo'shib yozsakkina biz ularda rang ma'nosini tushunamiz. Lekin shu o'rinda siz mana bu pushtirang degan so'zga e'tiboringizni qarating. Pushtirang, pushti degan rangni bildirsa ham, lekin ular qo'shib yoziladi. Lekin nega degan savol paydo bo'ladi. Chunki pushti degan amonim so'zimiz bo'lib, u ham rang ma'nosini ham pushti, ya'ni uning avlod ajdodi degan ma'noni ham bildira oladi. Shu holatda biz uni istisno qilib, pushtirang so'zini qo'shib yozamiz. Demak, ketdik. Endi 3-chi guruhimiz bu hid bildiruvchi sifatlardir. Hid bildiruvchi sifatlarga esa biz xushbo'y yoki bo'lmasam muattar so'zlarini misol qilib kiritishimiz mumkin. Keyingi 4-chi guruhimiz bu mazatam sifatlaridir. Mazatam sifatlariga biz shirin, achchiq, nordon,
chuchuk degan so'zlarni misol qilib kirita olamiz. Keyingi 5-chi guruhimiz bu makon va zamon sifatlaridir. Makon va zamon sifatlari asosan gi qo'shimchalari bilan hosil bo'ladi va bunga biz kechki, qishki, uyga, bugungi, hozirgi kabi qator sifatlarni misol qilib kirita olamiz. Va eng oxirgi 6-chi sifatimiz turi bu hajm o'lchov sifatlaridir. Hajm o'lchov sifatlariga biz dumaloq, to'rtburchak, uchburchak, yassi kabi so'zlarni kirita olamiz. Demak, sifatlarimiz shu 6 ta xususiyat turi bo'yicha ajralar ekan. Agar sizni mavzuga oid testlar qiziqtirsa yoki bo'lmasam biror bir savol paydo bo'lsa, bizning ITS.uz sahifamizga murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi darsda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.